Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Kosmos. Bugungi videomizda yana stand-up o'yinini o'ynab ko'ramiz. Oldingi sonlarda, to'g'riroq ikkinchi sonda men Jaloliddin bilan birga-bir o'ynagandik. O'shaning uchun o'shanda keyin menga ko'pchilik druzya tashladi, keyin birga-bir o'ynaymizmi deganda kommentariyalar mazmunida kommentariyalar yozishdi, lekin afsuski uncha o'ynolmadik. To'g'rirog'i meni yo qanaqadir muammolar bo'lib qoldi do'stlar. Bu birga-bir o'ynashdan qochish yoki bunaqa narsada emas. Pastga mana bu yerda hozir tushirayapmanki, hamma do'stlarimiz, do'stlar, menga tashaganlarni hammasini olganman. Bu shunchaki aytib ko'rsatmoqdaman, xolos. Birga-bir o'ynagan o'yinchimiz bu Amar deb nick ostidagi obunachimiz. Birga o'ynadik va u paytda men zapis qilgandim. Hozir ham chatni ko'rsataman, do'stlar. Qayerda edilar? Zaten nimagadir topolmayman. Ko'pincha rasmiga qarardim qidirishda. Sizda foldingida ko'p o'ynaganmi yo'q do'stlar? 42-chi uyan va shundan keyin qanaqadir to'xtash. Chunki ba'zida telefonda ham sal muammolar bo'lyapti. Keyin ideya ham yetishmayapti. Shunaqa mana akkauntlari. Shuncha yozmalar bo'ldi. Endi-da. Ana biroqqa chiqamiz qayerda mana. Boshida salom, hello, qanday, yaxshimi, zo'r yuzlachi. Yaxshi ishlar qalay, yaxshi rahmat. Go game deb yozgandim. Uzr ketishim kerak bo'lib qoldi, lekin o'yinimizni zaps qilib oldim. Ya'ni o'sha birga-bir o'ynaganimizdan keyingina men o'sha chatda yozib qoldirgandim. Xullas, qisqacha shu. Yaqinda videoni boshlayman do'stlar. Undan oldin yana bir narsani aytsam, craft do'stlar, birinchi donatimda ana videosida anchagina qolib ketgandi do'stlar. Craft'ı menimcha oxiroq qo'ygan uchunmi, ko'rmagan bo'lsalar kerak. Men zaps qilgandim do'stlar, lekin men uni udaltib tashladim. Lekin craft'da men bir xil skilllar bo'lmas ekan do'stlar, unga ham har xil avtomatlar aralashish kerak. Xullas, har xil retsept bo'lishi kerak do'stlar. Shundagina yo'q qimmatbaho yo'q, bundaqaroq avtomat skin yutishlaring mumkin. Shu bilan ko'p ishlab turibman do'stlar, sekin videoga boshlab beraman. Qani ketdik.